Ой. Otabek, qayerlarda yuribsiz? Ko'rsatuvni boshlashimiz kerak. O, bu nimasi? Muxlisi eshitmadingizmi? Hamma yerda du-du gap-ku. Nimani? Xabaringiz yo'qmi? Yo'q. Yangi yo'lli yurtdoshimiz Ali Nazar Imom Nazarov 25-30 kilolik qovoq yetishtirayotgan ekan. Bu xabarni eshitib, bir ertalabdan qovoqli nonushta yegim kelib qoldi. Shuning uchun shartta bozorda to'xtab, endi 25-30 kilolik bo'lmasa ham mana shunaqa katta bir qovoq xarid qildim. Bir antiqa nonushta tayyorlab berasiz endi. Otabek, o'zi ham qovoqmisan, qovoq ekanda. Qani, qani? Boshlovchilar diqqat. To'xtang, to'xtang, kameraga qarash kerak. 3-2-1, kamera motor. Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqin manzillarda. Yaxshi kayfiyat va to'kin dasturxon atrofida. Tabassum ila tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar. Kuningiz xushxabarlarga boy. Do'stlarning kutilmagan tashrifi bilan mazmunli o'tishini tilab, yorqin lahzalarga boy bo'lgan shirchoy dasturini boshlaymiz. Dasturimizda esa eng birinchi sahifa bu an'anaga ko'ra fitness daqiqa. Marhamat. Ko'krak qafasi mushaklari uchun mo'ljallangan mashqlarni bajaramiz. Mana aziz yurtdoshlar, fitness daqiqa sahifasi ham o'z nihoyasiga yetdi. Ularni bajarib, mashqlarni amalga oshirib, tetiklashib oldik. Va aziz yurtdoshlarimiz, demakki, bugun bizni oshxonamizda maxsus oshpazimiz Malikaxon Otajonova. Malikaxon, xush ko'rdik studiyamizda. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otabek, mana shu katta qovoqni ko'tarib keldilar. Qovoqli taom yegim kelyapti deb menimcha, siz ham bugun bizga aynan qovoqli bir taom pishirib berasiz. Ha, albatta, qovoqli taom pishirib beraman. Chunki yurtimizda kuz fasli bo'lgani uchun ham qovoqli narsalar juda ham ko'p ketadi. Bundan tashqari, Abu Ali ibn Sinoning kitoblarida ham 10 ta eng mazali hamda eng foydali sabzavotlar ichida aynan qovoq birinchi o'rinda turadi. Shuni juda ham xohladim va bugun Otabek, nima tanovul qilishni bilasiz-a? Ha, endi. Bugungi taom juda ham antiqa bo'ladiganga o'xshaydi. Qiyma, Otabek, guruch, kartoshka, qovoq, oho, baqlajon, bulg'or qalampiri, tomat souslari ham bor hatto. Albatta. Ko'katlar. Demak, qanaqa taom? Nomi qanday? Bu taomni nomi yo'q, sababiki o'zim o'ylab topganman. Harakat qilaman sizlarga yoqishiga. Aynan o'zbekcha hamda Amerika stilini birlashtirib shirin taom tayyorlashga va oxirida o'zingiz baho berasiz degan umiddaman. O'zi aytingchi, Amerikada umuman olganda chet davlatlarda ham qovoq iste'mol qilishar ekanmi? Biz o'zbeklar yaxshi ko'ramiz. Juda ham ko'p iste'mol qilishadi. Hatto ishonmaysiz, shirinliklari ham juda ham xilma-xil. Murabbo qilishadi, shakar qo'yib. Desertlar, demak, qovoqdan tayyorlanadi. Albatta, qovoqdan tayyorlanadi. Juda ham yaxshi ko'rishadi qovoqni. Malikaxon, sizni bo'lmasa oshxonadagi ishingizga quvvat tilaymiz. Rahmat, kattakon. Ko'p ham vaqtingizni olmasligimiz kerak, chunki jarayon biroz murakkabga o'xshaydi. Emin erkin bemalol o'zingizni oshxonangizdek his qilib, bizga mazali taom tayyorlab bersangiz bo'ldi. Rahmat. Biz esa studiyaga albatta yo'l olishimiz kerak, Otabek. Rahmat. Ketdik. Azizlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda shirchoy dasturda davom etamiz. Hayotning 10 ta qoidasini doimo yodda tutsangiz, shubhasiz muvaffaqiyat siz tomonda bo'ladi. Birinchisi, qo'ng'iroq qilishga va'da berdingizmi? Va'dangizni albatta bajaring. Ikkinchi qoida, kechikyapsizmi? Bu haqda ogohlantirishni unutmang. Uchinchisi, o'zgalarning orzusi ustidan sira ham kulmang. 4-chi qoida, sizga xoinlik qilgan odamlar davrasiga aslo qaytmang. 5-chisi, doimo ota-onangizning duosini olishga oshiqing. Va 6-chisi, shirin so'z bo'ling. Ishoning, bu atrofdagilardan ko'ra ko'proq sizga foyda keltiradi. 7-chisi, o'z xatolaringizni tan olishni o'rganing. 8-chisi, shikoyat qilish odatingizni tark eting. 9-chisi, rost gapiring. Agar imkoni bo'lmasa, hech bo'lmasa
yolg'on so'zlamang. Va 10-qoida, do'stingiz qilgan yaxshilikni aslo unutmang. Mana shunday tavsiyalar ila ayni daqiqalarda ko'rsatuvimizning ilk mehmonini kutib olsak, menimcha nur ustiga a'lo nur bo'lsa kerak. Albatta, Odabek. Shirchoy dasturining bugungi mehmoni xalqchil qo'shiqlari bilan elimiz ko'nglidan joy olgan san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Xayrulla Lutfullayev bo'ladilar. Ularni kutib olamiz. Demak, kutib olamiz, qadrli. Assalomu alaykum, ustoz, xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Tongingiz xayrli bo'lsin. Rahmat, rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Qadamingizga hasanot deymiz. Sizni ko'rib turganimizda juda ham xursandmiz. Biz ham xursandmiz sizlarni ko'rganimizdan. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xayrulla aka, mehnat shuhrati ordeni bilan mukofotlandingiz. Avval boshi sizni muborakbod etamiz. Kutilmagan quvonchli xabarni qanday qabul qildingiz? Bu narsani endi ta'riflash ancha qiyin bo'ladi. Chunki haligi sizga berilgan baho qanaqa qabul qilish faqat shu vaziyatga kirib borgan. Masalan, mana siz savol berasiz, sizga shu mukofotlar berilganda yana siz o'zingiz qanaqa his qilishingizni o'zingiz ta'riflashingiz mumkin. Lekin men ancha ta'riflashganimman, faqat kamtarona san'atimizni hisobga olib, e'tiborga olib, mana shunday mukofotlar bilan taqdirlashgan degan men minnatdorman, o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Sağ bo'ling, hamisha salomat bo'ling deymiz. Xayrulla aka, bugun mana yurtimizda ustoz shogirdlik an'anasi ancha rivojlangan. Bu borada keng ko'lamli ishlar qilinmoqda. Bilamiz, siz ham ustozsiz, pedagogsiz. O'ziga yarasha ko'plab shogirdlaringiz bor. Ya'ni sizdan san'atkor sifatida emas, ustoz sifatida ustozlikni yuki, mas'uliyat haqida so'ramoqchi edik. Shu meni yoshligimdan boshlab qanaqadir ustozlikka bir ishqovchiligim bormidi, bilmaymanda. Shu maktabni bitirganimdan keyin, shu cholg'uni o'rganganimdan keyin, rubobni o'rganganimdan keyin, shu bolalarga o'rgatishga harakat qilish boshlagan. O'sha vaqtdan qiziqish bo'lgan. 15-16 yoshimdan boshlangan bu narsa. O'sha paytlarda rubobni juda ham zo'r chalardimda. Maktablarda musiqadan dars, rubobdan dars berardi. Masalan, mana Toshkent shahrida 11-chi maktab bor, Qorasaroyda. Keyin 1-chi maktab Eski Juvada bor. Keyin mana shu Eski shaharda zargarlik fabrikasi bo'lardi. Shetgan taklif qilishganda mana deb. Lekin ashularni yaxshi yetardim. Ashularni yaxshi yetardim. Unaqa ja aliga hamma bob bo'lib ketdi, yulduz bo'lib ketmaganim hozir. Ushta ashular bilan yulduz qalani shonsan bo'lib qoldi deydi. Deyapti-yu, o'shada endi shu. U vaqtlarda yulduz degan so'z o'zi emasdi. Yo'q edi, yo'q edi. Mana o'sha paytda ham o'sha ashularni aytib yurgan paytimda chalishlarimni ko'rib turib, bizda yana shuni to'garak bor, shunga kelib rahbarlik qiling. Hozir ko'rishadi, hammasi katta-katta kishilar bo'lib qolgan. Assalomu alaykum ustoz. Nabirali bo'lib qolganda. Ha, deyishadi. Men tanimadim sizni desam, yep, palonjoyda dars beradi. Shogirdsiz bizga deydi. Shu sohada ketmagan bo'lsa ham, baribir qandaydir mehr bilan siz havas qilgan unga. Lekin Xayrulla aka, u vaqtdagi shogirdlaringiz bilan bugungi kundagi shogirdlaringiz orasida ancha farq bor, sezasizmi o'zingiz? Albatta, albatta. Endi hozirgi shogirdlarim maqsadi professional darajadagi san'atkor bo'lish. Ya'ni mana men San'at madaniyat institutida 14 yil ishladim. Har yili 10 tadan 15 tadan shogirdlarimiz bitirardi. Demak, ko'pchiligi hozir viloyatlarda, madaniyat boshqarmalarida, teleekranlarda o'zini san'atini namoyish qilib turishibdi. Qolaversa, Xayrulla aka, siz hozirgi vaqtda yanglishmasak, musiqa maktabini ham rahbar hisoblanasiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Endi muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan hammani xabari bor, bundan hamma O'zbekiston xalq artistlarini yig'ib mana shu milliy qo'shiqchilikni yoshlardan boshlab, ya'ni kerak bo'lsa bog'chadan, bog'chadan boshlab qobiliyatligini topib, milliy qo'shiqchilikni namoyon qilib ularga o'rgatish. Ularni aqliga, miyasiga, yuragiga singdirish solish. Chunki endi bizni mana san'atimiz juda ham kuchli. Men butun yer sharini kezib chiqqan san'atkor sifatida
hamma yoqda nazar solardim ularni san'atiga. Bizni san'atkorlarimiz chet mamlakatda san'atkor san'atlarini, qo'shiqlarini ham, kuylarini ham qoyilmaqonli etib tashlashadi. Qobiliyat zo'r bizdagi. Eplay oladi muhim. Eplay oladi, shunchalik qobiliyatli bizdagi san'atkorlar. Shuning uchun mana hozir bizni maktab musiqa maktablariga xalq artistlarini, xizmat ko'rsatgan artistlarni rahbar etib, rahbar etib, ya'ni maslahatchi direktor. Maslahatchi direktor qilib qo'yilgan. Biz faqat ijodiy ishga maslahat beramiz. Yaqinda bir intervyuda ko'rib qoldim. Aynan Xayrulla Lutfullayev kelinlari juda ham mehribon qaynota, otamdek dedilar va juda ham mehribon bobo bo'lganlar, nabiralariga juda mehribonlar, erkalatadilar degan gaplarni gapirdilar, to'g'rimi? Shunday, shunday. Yorqin lahzalarga boy bo'lgan shirchoy ko'rsatuvi davom etmoqda. Suhbatda biz ham davom etamiz. Bundan bir necha daqiqalar oldin nabiralaringiz, oilangizga to'xtalgan edik. Keling, endi oiladagi muhit qanday? Sizning oilangizda qanday bir qonun-qoidalaringiz bor? O'ziga xos an'analar, har bir oilani an'analari bo'ladi-yu? Albatta, albatta. Men Toshkent shahrida tug'ilganman. Mashu eski juva dahasida. Kasbimiz kasbchilik bo'lgan. Kasb otamiz, amakilarimiz hammalari kasb bo'lishgan. Shuning uchun bizning oilada otamizga nisbatan mehrni albatta onamiz uyg'otgan. Nagaki biror gap bo'ladigan bo'lsa, biror nima so'rasak yoki buni boshqa etbetga boriladigan bo'lsa, to'xta, otangdan so'raymiz deyishardi. Otangdan so'raymiz, otang nima qilsa shu deyilardi. Demak, bizning oilada birinchi otani maslahati bilan, otaning gapi bilan, roziligi bilan ish qilgan biz. Shu maktabda o'qib yurgan vaqtimizda ham bizni haligi sinf rahbarlarimizdan ko'chada maktabimizni o'qituvchilari ko'chamizdan o'tib borardi. Shu otamiz ko'rib qolib, qanaqa deganda bir juda to'palonchi o'g'li yurgan ekanlar. Sizmi? Mani aytgan ekan. Ya shok bo'lganmisiz? Juda ham shok bo'lganman. Endi o'yga kelganda otamiz kelganda mulla bo'lib qolganmiz. Mulla bo'lib qolganmiz, otamizni hayqardik-da juda deb. Ham hurmat qilardik, ham hayqardik. Mana shunda kelib, o'g'lim, bitta gap eshitdim. Birinchi marta eshitishim lekin dedilar. Sani haqingda to'palanchi deb gap. Bundan keyin gap eshitirsang, sandagi bolam yo'q dedi. Shuning uchun men ham uyda qattiq qo'lroqman. Nabiralarga nisbatan ham? Nabiralarga nisbatan ham. O'g'illarga qattiq bo'lmang, kelinlarga mehribonman deng. Yo, kelinlarimni, kelinlarimni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Chunki o'zimni qizimdek, ular ham meni yaxshi ko'rishadi, nima bo'lsa dodajon, dodajon qilishib yer ko'kka qo'yishmaydi. Otabek, sizlar suhbatni davom ettirib turasiz. Oshxonamizda sizni kelishingizga antiqa bir taom tayyorlanyapti. Men xabar olib kelaman. Taom pishgach birgalikda tanovul qilamiz. Marhamat, muxlis, ungacha biz xayrlilik bilan gaplashib turamiz. Xayrulla aka, barchaga ma'lum va mashhur bo'lgan Bahor ansamblini bir yodga olsak, u yerda samarali faoliyat yuritgansiz va o'sha mashhur bo'lgan Mukarrama Turg'unboyeva va qolaversa Bahor ansamblining 40 ga yaqin raqqoslari sizning qo'shiqlaringizga harom aylashgan. 45 ta deyarli. Bahor ansambliga borib ishlash yoshligimdan orzuim bo'lgan. O'sha 64-chi yillarda, 65-chi yillarda Bahor ansambli nihoyatda dunyoni kezib boshlagan. San'ati butun dunyoga tanilib. Men uchun men shunday baxtlimanki, meni shaxsan Mukarrama Turg'unboyevani o'zlari taklif qilganlar. Bir konsertda mana men 68-chi yilda shu birinchi qo'shig'imni eshitib, etib mashhur bo'lgan bo'lsam, boshqa konsertda televideniyada chiqib mashhur bo'lganman. Undan keyin sahnada konsertda ishtirok etganimda Bahor ansamblida ham bor edi. Shunda Mukarram panim borib, assalomu alaykum ustoz deb biz uchun, biz endi chiqib kelgan yosh san'atkor biz uchun ularni oldiga borib so'rashish o'zi ham katta bir baxt edi. Omad. Shunda omad. O'g'lim, ashulangni eshitdim. To'g'ri ham yaxshi kelayotgansan juda. Shu bizaga Bahor ansambliga kelib ishlagin. Nima aytdim, opa, men konservatoriyada o'qiyapman hozir. Shu konservatoriyani bitirib olsam, xudo xolisa niyatim bor, boraman. Bo'lmasam shu konsertlarga vaqting bo'lganida konsertimizga kelib qatnashib turdi. Ustoz sifatida ham mehribon, ham qattiq qo'l edilar. Juda ham qizlarga ham qattiq qo'l edilar.
kiyim kiyishiga qachon qarardilar. Muvaffaqiyatlarga erishimda bahor ansamblini o'rni beqiyos. O'rni beqiyos juda. Men buni qo'shiq va san'atkor degan kitobim bor, kitob yozganman. O'sha institutda ishlab yurgan paytimda mana shunda ham yozganman. Oshxonada nima gaplar? Oshxonada barchasi muhayyo, Otabek, demak, likopchalarga suzilgan va hozir ikki xil taom deyaptilar. Bu ikki xil taomni faqatgina taqsimlasak bo'lgani, to'g'rimi aka? Ha, albatta. Ikki xil taom emas, masalliqlari bir xil, lekin ikki xil yo'nalishda pishgan, ha. Shuning uchun bu yerda borsak bo'ladimi? Albatta. Men olib bormoqchi edim, lekin buni mana birinchi taomi, sho'rvalari ham bor ekan. Shuning uchun menimcha mehmonlarimizni bu yerga taklif qilsak, maqsadga muvofiq bo'lardi. Xayrlilikka keling oshxonamizga, marhamat. Marhamat. Bay bay bay, xayrlilikka qarang. Qanaqa chiroyli taom bo'ldi. Go'zalligini qarang bu taomlarga. Haqiqatan. Bu qorningiz to'q bo'lsa ham yana boshqacha ovqatlangiz kelib ketadi. Qanday pishganini Malikaxon aytib bering ustozga. Xo'p, bo'ladi. Ustoz, bir xil masalliqlardan, lekin ikki xil ko'rinishda pishgan. Mana bunisi qozonda pishgan, mana bunisi esa duxovkada pishgan xillari. Ha, hattoki mana sho'rvalari ham bor. Hozir hammasini tatib baho berasiz. Men qizimga o'sha sho'rvasi ham duxovkaning ichida pishdi. Ha, shunaqami? Ha. Ha, mahsulotlarning selidan hosil bo'lgan. Ha, albatta. Ha, bularning selidan hosil bo'lgan. Bu menimcha juda ham mazali bo'ladi u. Ustoz, xudo xohlasa baho berasiz. Hamma mazasi hali yetishadi-ku biz o'zbeklarda. Sho'rvani hamma mazasi bo'shida emas, uni suvida miltillatib qaynatgan. Qaynatib o'shani ichsa o'sha kuch quvvat deyishadi. Ustoz, endi qaysi biridan solib beray? Endi bunday qiling, asosiy qiling. Bunisidan. Har saatdan bir shingil deganday. Ham bu yerda juda ham vitaminlarga boy bo'lgan mahsulotlardan foydalanilgan, sabzavotlardan. Bu endi mana masalan qaypa tamadi qilinadi bularni. Ertalabmi, peshindami, kechqurun? Endi ustoz, bu parxez bob ekan, chunki bular yog'da qovurilmagan, parxez bob. Demak, kechga ham bo'ladi. Hozir mana bunisidan ham kesib ko'rsataman qovoqligidan. Asosiy Otabek akam olib kelganlari uchun ham asosiysi hisoblanadi qovoqligi. O'zingiz yeb baho berasiz. Chunki boy dastur avvalda aytib o'tdik-da, xayrli kim, o'sha yangi yo'lda istiqomat qiladigan yurtdoshimiz 25-30 kilogram keladigan katta-katta mana shunday qovoqlarni yetishtirayotgan ekan. Bir shuni bilib eshitib, lol qolib bir hayratlandim. Bu qovoq iste'mol qilish. Bu haqiqatan, haqiqatan mana masa Yaponiyada yurganimizda ko'rgazmaga, ha, ko'rgazmaga olib kirishgan. Shunda ishonsangiz agar, boshqa ko'rgazmani boshlanishiga mana bu qovoqqa bir 10 barobar keladigan qovoq qo'yib qo'yishdi. Aytdim, bu taformi yolg'onda kasimmi desam, yo'q, rostda kasim qovoq deyishdi. Demak, yaponlar ham juda qovoqni hurmat qilishar ekan. Qovoqdan har xil taomlar tayyorlashadi-da. Uni foydasi ko'p, a'zoligi foydasi bor ekan. Xayrli aka, mana siz juda ham ko'plab chet ellarga borasiz, gastrol safarlarga, konsertlar qo'yasiz-da, har bitta mamlakatni kezgansiz. Ani endi dunyo kezgan inson sifatida aytingchi, qaysi davlatda oshxonasi ko'proq sizga manzur? Va qaysi mamlakatda oshxonasi tanovul qilishga biroz siz qiynalgansiz? Oh, endi shu Yevropa mamlakatlariga borsak, chidamli, chidasa bo'ladigan ovqatlari, chidasa bo'ladi. Och qolmaysiz. Ha, och qolmaysiz. Endi mana masalan Xitoyda bo'lganmiz, Hindistonda, Afg'onistonda. Achchiq yeyishada? Endi man 15 kun, 20 kunlab yurgan bo'lsam, faqat guruch, qaynatilgan guruchni taom qilib, tamada qilib, mashta qilib o'tib kelganman. Endi o'zimiz o'zbeklarning qazisidan zo'ri yo'q. Shu qazidan olib ketib guruch ustiga ketdim. Patrinonimiz bilan yerdikdi, keyin tushardik. Endi ular taomlarni yeyolmaydi, bo'lmaydi. Olib kelib usma-us tahlil yuradi. Endi bunga masalan men o'zim zo'rg'i chidaganman. Lekin shuni tamada qilganlar ham bo'lgan. Sevuvchilar ham bor endi. Bordi, endi har xil hammaning tabiati har xildi. Endi shaxsan mana Hindistonda ham o'y shunday achchiq yishadi ular. Yana shirinligi ham achchiq ularning. Shirinligi ham achchiq, hattoki o'sha shirin nimasiga ham achchiq qo'shib qo'yadi endi. O'shaning uchun ko'p joylarda
mana shu ovqatlarini yolmasdan 15 kun 20 kunning ichida 5-6 kilo ozib yegan joylarimizdan bo'lgan. Chunki biz endi o'zbeklar taomi juda ham kuchli edi. Masalan, ozginagina mana shu hattoki suyuq ovqatini ham mastavasi nimi, boshqa o'rtasi nimi ichsangiz ham baribir qanaqadir to'yimli edi. Bir 5-6 soat bemalol ishingizni qilib yursangiz bo'ladi. Oshku endi gapirmiz. Ertalab osh yesangiz, kechqurungacha yursa ham bo'laveradi. Xayrli kim marhamat, endi tatib ko'rasiz. Birinchi bo'lib. Mana juda ham foydali qovoqli bo'lgan bo'lagi bor. Qovoq yoshartiradi, shamollashga qarshi juda ham samarali vosita. Yonida esa pomidorga, demak, qiyma qo'shilgan. Pomidor esa albatta shubhasiz yurak faoliyatini yaxshilanishiga juda katta hissa qo'shadi. Savolim bor sizlarga. Albatta. Shu qovoqdan faqat hamma eshitishga shu qovoqdan pishirasizlarmi yoki shu bugun shunaqa pishirdingizmi? Aynan bugun Otabek aka olib kelganlari uchun aynan qovoqli pishirdim. Qovoqli nonushta yegim keldi dedilar. Sizga bitta hamda maslahat bermadim, xayrlilarga qovoqni yaxshi ko'radi deb. Aytishdi ham, ham qolaversa yangi yillik yurtdoshimiz ilhomlantirishdi. Shuning uchun xayrlilarga shunaqa bo'ldi, qovoqni rostdan yaxshi. Haqiqatan yaxshi ko'raman juda ham. Otabek, siz buni qayerdan bildingiz-a? Ko'rsatuv tayyorlanguncha rosa ma'lumot to'plabsiz-da. Hali ketayotganingizda mana shu qovoq nimalar qoldi. Izga borib. O'zim mashinada ko'tarib elib qo'yaman deydim. Albatta, albatta tuzini tatib ko'ring. Qani muxlisa oling siz. Olingiz, olinglar. Men qani. Sizdan to'yib qoldim-da, Malika. Ha. Darvoqa nonushta qilayotgan yurtdoshlarimizga biz yoqimli ishta qatlab qolamiz. O'zimizda dolmaga o'xshabdi. Lekin undan mazaliroq, to'g'risini aytaman. Mana shu qovog'idan yemasam bo'lmaydi. Oling ustas. Malikaxon, sizga esa rahmat. Qo'lingiz aslo dard ko'rmasin. Azizlar, Shirchoy dasturining aziz mehmoni O'zbekiston xalq artisti Xayrulla Lutfullayev, ular bilan suhbatimiz davom ettiramiz. Yana bir kere xush ko'rdik. Shu vaqt bo'ling. Xayrulla aka, siz agar ijodingizni o'rganib chiqadigan bo'lsak, o'sha men sevaman, sen sevasanmi, yuragimni hech sezasanmi mashhur taronangiz. Va bugun bu qo'shiqni nafaqat o'sha muxlislar, xalqimiz yaxshi ko'rib, olqishlab, bir xirgoya qilib yurishadi. Hattoki bu qo'shiqqa qayta murojaat etib, qayta kuylashlar bo'lyapti. Sizning munosabatingiz qanaqa? Mana shu qo'shig'imni xalqqa tanilganligiga rosa 50 yil bo'ldi deyman. Oho. 68-yilda mana shu O'zbekiston televideniyasida ya'ni kechqurun yangi yil bazmlari bo'lardi. Ana shunda birinchi marta aytganman. Ertasidan boshlab meni ko'chada ko'rganlar shunda tomosha qilib, men sevaman, men sevaman deb bir-biriga aytadigan bo'ldi. Mani nomi men sevaman bo'lib qolgan o'shandan boshlab. Bu qo'shiq To'ylar muborak filmida ham To'ylar muborak filmiga kelgan u Xachaturyan Xachaturov degan rejissyor shu mavzudan kelib chiqib, mavzudan kelib, chunki o'sha paytlarda to'y hashamlar men sevamansiz qo'shig'isiz o'tmasdi. Yulduz bo'lgan ekansiz-da, Xayrulla aka. Boshqa san'atkorlar ham, boshqa san'atkorlar ham bir to'yga kirib borsam, hovlida bo'lar to'yda. Men o'zimni shogirdlarimga ham aytardimki, o'zingni qo'shig'ingni topgin. O'zingni qo'shig'ingni topgin. Shu bilan tarqalasan. Birovni qo'shig'i bilan bu tahlil qilish bilan odam o'smaydi unchalik. Yoshlikda bo'lishi mumkin, lekin men ham kimni bo'lsa Fardin akani xuddi o'zidek aytardim, Umarovni ustozi. Boshqalarni ham kimniki bo'lsa aytardim, lekin o'zimizni qo'shig'imizni, o'zimizni ovozimizni topishga harakat qilib, mana shu darajaga yetdik. Xayrulla aka, endi suhbatimiz intihosida keling shu qo'shig'ingizni yana bir bora muxlislarimizga havola etsangiz. Baribir o'zim ham eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im-ku, lekin yaxshi ko'rgan qo'shiqlarim ham ko'p. Men sevaman, sen sevasanmi? Mani yo'qlab bog' kezasanmi? So'zlarimdan yo bezasanmi? Yuragimni hech sezasanmi? Men sevaman, sen sevasanmi? Sevasanmi? Maftunlikda o'zim bo'lib ko'r. Jamolingni ko'zim bo'lib ko'r, maftunlikda o'zim bo'lib ko'r,
Cemalini kızım bunu kör, dilimdeki sözüm bunu kör, yüreğimde hiç sizesem min sevemem, sin sevasam sevasam. Olup yeter her yanı hayalim, kandayı düştüsün ya savalim. Gel silmesen ne geçer halim, yüreğimi hiç sezesem min sevemem, sin sevasam sevasam ya, min sevaman sin sevasam. Afarin ustoz. Hamisha el ichra sevimli, e'zozli bo'lib yuring deymiz. Rahmat, rahmat. Ko'rsatuvimizdagi bugungi ishtirokingiz uchun minnatdorchilik izhor etamiz. Sizlarga ham rahmat takliflaringiz uchun. Mana shunday xalqimizni ko'nglini ko'taradigan, ertalab nonushtada ishtahasini ochadigan, ya'ni nonushtadan keyin ishlariga yaxshi kayfiyat bilan ketishlariga sizlar hissa qo'shib turibsizlar, sizlarning ham ijodiylarga katta muvaffaqiyat tilayman. Rahmat katta. Rahmat, salomat bo'ling. Aziz yurtdoshlar, Chirchoy ko'rsatuvi davom etmoqda, zero loyihamizning yonida yorqin lahzalar sizni oldinda kutmoqda. Studiyamizdagi mana shunday nufuzli sovrinlarni ko'rib, Chirchoyning galdagi mehmonlar, sport yulduzlari, chempionlar bo'lsa kerak deb taxmin qilayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin unday emas azizlar. Bizni navbatdagi mehmonlarimiz biz deyarli har kuni murojaat qiladigan go'zallik sohasi vakillari bo'lishadi. Ya'ni kim yaqindagina Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida bo'lib o'tgan xalqaro sartaroshlar musobaqasi g'oliblari Shuhrat Ismatullayev hamda Mannob Zokirov va O'zbekiston kosmetologlari va sartaroshlar assotsiatsiyasining raisi Farhad Shamurat bo'ladilar. Assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar studiyamizga. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. Ko'rganimizdan juda xursandmiz. Muborak bo'lsin sovrinlar deymiz. Havas qilsa arziydigan sovrinlar desak mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat katta. Farhod aka, O'zbekiston sartaroshlar va kosmetologlar assotsiatsiyasi uchun bu yil bir omadli yil bo'ldi desak ham bo'lardi. Har yil yaxshi o'rinlarni olib kelyapmiz. O'tgan yil Grand Prix yutdik. Bu yil esa erkaklar soch turmagi bo'yicha ham, ayollar soch turmagi bo'yicha ham birinchi o'rinni egalladik. Ikki yo'nalishda, bir varaq. 30 ta davlatning ichida. Farhod aka, mana siz xalqaro hakamsiz va bu yilgi chempionat qanday kechdi? Ikki yo'nalishda ham g'oliblikni qo'lga kiritish oson bo'lmagandir. Mening prinsipim ko'proq mehnat qilish, ko'proq mehnatni evaziga keldi deb o'ylayman, chunki bular hamma seminarlarda ham qatnashib, o'zlari ham seminar o'tkazib, hamisha shu soha bilan yashaydi bularda. Menga eng yoqadigani 10 kun baho qo'yib beramiz, charchab 10 soat 12 soat. Rosa qattiq qo'lib eshitganmiz sizni. Talabchan ham. Da, endi uni albatta u ham kerak, lekin menga eng yoqadigani shu oxirida опять золото уходит в Узбекистан. Первое место deydi-da, shu vaqtda hamma charchaganlar, urushganlarimiz, janjallar hammasi esdan chiqib ketib xursand bo'laman. Talab qilamiz, talab qilmasak bo'lmaydi, chunki O'zbekistonda maktab yaralgan, yaxshi maktab yaratilgan. Markaziy Osiyodan faqat O'zbekiston qatnashadi. Va aksariyat hollarda o'sha o'zbek sartaroshlari nufuzli o'rinlarni egallashadi. Bu jarayonga ularning munosabati qanday? Ular endi albatta yaqtirishmaydi, birinchi o'rinni olib ketaversa. Qizg'anishadi bir to'g'ri. Albatta ular qarab turadi, hali videoshining gapidan bilib qolaman. Qarab tursam mimikalardan biz xursamiz, ular juda xursand emas. Endi bu yerda Finlandiyadan qatnashadi, modani o'ylab topadiganlar, Germaniyadan, Koreyadan, Pribaltikaning Vilnius, boshqa shahardan, Rigadan keldi. Shularning ichida birinchi o'rinni olish o'zi emas, albatta. O'zi emas. Ha, haqiqatan oson bo'lmagan. Biz ham bordik-ku, yutdik degan narsa emas. Biz mening yo'nalishim ham erkak ham ayollar yo'nalishi bo'yicha, lekin men ayollar yo'nalishida non-anaviy soch qirqish va bo'yoqlar, koloristika yo'nalishi bo'yicha birinchilikni olish nasib qildi menga. Mana o'sha yo'nalish bo'yicha ozgina fantaziyni nominatsiya, lekin juda qiyin nominatsiyalardan bittasi yo'nalishlardan. O'shanda ham bordim yutdim degan narsa emas. Bordim 3 yil davomida yoqda o'qishlar, trening, seminarlarda qatnashib,
3 yil davomida 2-3 2-3 bo'lib kelgan bo'lsa, oxiri mana birga ham erishdik deydi. Raqiblarni ko'rib, qo'llaringiz qaltirab, qo'lingizdan o'sha anjomlaringiz qaychilar tushib ketmadimi? Yo'q, u paytda ko'z oldingizda hech kim ko'rinmaydi, faqat modelingiz qiladigan ishingiz deydi-yu. O'sha payt vaqtga qanchalik tez ishlashga yuraklar ham tezroq urib deydi va adrenalin hisobida tez-tez ishlab ketaveramiz. Mana Shuhratga ham so'z beramiz shu o'rinda, Shuhratjon. Mana yo'nalishim asosan erkaklar yo'nalishi, erkaklar soch olishi, erkaklar sartaroshi. Hozirgi zamon bilan taqqoslashtirib aytganimizda, hozir urf bo'layotgan nom barber shop nomi, barber shop nomi. Shu yo'nalishda mana nasib qilgan ekan, birinchi o'rinlarni oldim. Xuddi mana opam aytgandek, men ham shu men akama yo'llaridan borib, izlardan borib, biz ham shu kunlarni qiyinchiliklardan o'tib, siz ham 3 yil u yerda yashagansiz. Ha, 3 yil yashab, akademiyada o'qib, malaka oshirganman. Mana Farhod akam oldilariga kelganman, ustoz deb. O'shanda mendagi qiziqishni ko'rib, Farhod akam aytdilarki, borasan shu odamlar bilan uchrashib, mana shu akademiyaga borib, jo'natib, o'qib, izlanib o'rinlarni olib kelasan deganlar. Da, darro olib qaytib kelib, Toshkentga kelib, shahrimizda, o'sha yurtimizda o'z ishimni yanimda kuchaytirib, ishlab ketish niyatim bor edi. Ammo lekin biroq mashhur sartarosh bo'lib ketaman bittada deb o'ylagansiz. Lekin juda ham qiyin ekan. Shuni yoqib olganimda darro bilindiki, u yerda dunyo talabiga javob beradigan sartaroshlar bilan birgalikda musobaqalashib, o'sha raqobat kuchli. Raqobat juda ham kuchli bo'lgan. Men darrov bilganmanki, hali bor menga degan. Hali sal borligini bilib, o'rin ola olmasdan qolishga ahd qilganman. Qolib o'z ustimda ishlab, Farhod akam bilan maslahatlashgan holda o'z ustimda ishlab, malaka oshirib, keyingi yil qatnashdim. Unda ham o'xshamadi. Shunda ham kuch yig'ib, sabrni kattaroq qilib, niyatni yaxshiroq qilib, mana qatnashib, mana nasib qilgan ekan. Qatorasiga mana 3-3da birinchi o'rinlarni oldik. Albatta, bu bilan biz faxrlanamiz. Farhod aka, aytingchi, mana shunda musobaqalarga qatnashish uchun demakki, o'sha sartaroshlar, o'z kasbining ustalari tanlab olinadimi yoki qanaqa bir shartlar asosida? Mana shuni gapirmoqchi edim. Sartarosh kirib kelishi bilan men sezaman. Shundan yaxshi bir narsa chiqadimi, chiqmaydimi? Lekin bular mana aytib o'tishyapti, kirib kelishi bilan men yutaman, men o'sha dong'i ketgan sartarosh bo'lib ketaman degan ishonch bilan kirib kelishar ekan. Shuning uchun men ko'rgandan darrov ishini ko'raman, birinchi qo'lining harakatini ko'raman. Darrov tayyorlab boshlaymiz. Ko'zingiz yetsa. Ha, ko'zim bilaman agar. Qaysi jihatiga e'tibor qaratasiz? Bo'lmaydigan texnikasiga. Bo'lmaydigani bo'lmaydi. Ko'plar keladi, mana ham bormoqchiman. Bo'lmaydigani. Chetga bormoq, o'smoq, keyin Fransiyaga bormoqchiman, jahonchim. Sekin ishini ko'raman-da, mayli chaqiramiz deyman. Chunki ishini ko'rib turibman-da. Bularni kelganda ikkalasi ham talant ekanini bildim. Qolmadi-da, har kun kelaverdi. Uyga ham kelaverdi, ishxonaga ham keldi. Farhod aka, bizlar xalqaro tanlovda qatnashamiz. Agar men o'zim shogirdlarim, elbirlarim deb turib bir bal qo'ysam, meni balimni olib tashlaydi. Men hamma 30 qo'ysam, men 31 qo'ysam, hakam bo'lish ham oson emas. Hakam bo'lish qiyin. Bitta obyektivimiz bor. Xolislik. Kamera turadi hamma joyda, hamma joyda kamera. Men dal yaqinlashib gaplasha olmayman. Shuhrat yaxshimisan ham deya olmayman. Bu ham menga salom bera olmaydi. Kamera hamma joyda. Yarim metrdan yaqin bora olmayman. Mana shu tomonlari bor-da. Endi bu soch turmakga ko'p odamlar uncha e'tibor bermaydi. Nima u bu sartaroshda deydi. Hozirgi sartarosh bu ham dizayner, ham rassom, ham psixolog, ruhshunos bo'lish kerak. Chunki mijozning xarakterini bilish kerak, yuz tuzilishini bilish kerak. Rassom bo'lsa dumaloq yuz bor, to'rt burchak yuz bor, uch burchak yuzlar bor. Mana koloristman deyapsiz, ya'ni kim bugun urfda o'sha sochchi turli xil ranglarga bo'yaydi. Sochlaringni sariqqa bo'yab, nima qilasan? Lekin bugun aksariyat qizlarimiz, ayollarimiz o'sha rangda. Lekin bir narsa qiziqtiradi. Mana sizning yoningizga kelishadi. Bilamiz, bu xizmat juda ham arzon emas, lekin aytingchi, u hammaga ham yarashavermaydi. Siz kelgan mijozga aytasizmi shuni yoki shu ko'ramizda, misol uchun ayol kishi bo'ladigan bo'lsalar, qaysidir nuqsonni bekitib, qaysidir tabiiy chiroyini ko'proq ko'rsatib berish, oshirib berish deydi-yu, o'sha narsalarni qanday qilib chiqarsa bo'ladi? Qaysi ranglar bizga qo'l keladi bu narsada? Sochining uzunligi, kalta uzunligi qanaqa darajada bo'lish kerak?
o'shanga qarab yuzlarini formasini o'zgartirish, korreksiya litsa deydi o'sha narsalarni. Xo'p, aytingchi, yoningizga kelgan mijozga ayta olasizmi? Aytaman. Sizga yarashmaydi. Albatta aytaman. Mana rad eta olasizmi o'sha ishni? Yo'q, mana bunaqa narsada ayol kishi kelib turib, "Men qizil xohlayapman" desa, misol uchun aytamanda, "Men qizil xohlayapman", masalan. Endi taxminan aytamanda, siz qizil xohlayapman deb keldingiz. Avvalambor meni kallamdagi qizil boshqa narsa, sizning kallangizda yo'q qizil boshqa narsa-da. Qizillar misol uchun bitta qizil emas-da, u qizillar o'zi ham 50 xil qizilga bo'linib ketishi mumkin. Demak, sizning yoningizga boraman. Xuddi shu qizilni ham hammaga yarashtiradigan o'sha 50 tadan bittasini tanlab berish mumkin. Ko'p sartaroshlarimizda misol uchun ayb demayman-u, lekin kamchilik desa bo'ladi. Shu kamchilik shuki, biror-bir mijoz kelib, shu soch turmagini xohlayman desa, biz sartaroshlarimiz maslahatlashmasdan, suhbatlashmasdan sochi oladi. Unga bu mijozimizga yarashadimi, yarashmaydimi, ertaga qanday yuradi ko'chada, bu qiziqtirmaydi. Bir vaqtlar esimda o'sha Dima Bilanni mana shu orqasi sochi o'zining uzunrog'i urf bo'lgan edi. Ko'pchilik yarashmas shunaqa joyi uzun. Hozirgacha kerak bo'lsa shu urf bor. Endi mana xudo xohlasa Yevropa shaharlarida, Sankt-Peterburg shahrida kelib, o'qib, izlanib, mahoratimizni oshirib qaytdik yurtimizga. Endi sekin-sekin shu urflarni yangilashga niyat qilganmiz. U urfdan chiqqan soch turmaklarini nima desak bo'ladi? Sekin-sekin chetga surib, yangicha soch turmaklarini o'zimizga bilgan, o'zimizga zamon bilan hamnafas bo'lgan soch turmaklarini yo'lga qo'yamiz. Demak, bu yil qanday soch turmaklar urfda, Farhod aka? Endi bizlarning O'zbekistonda qizlarimizning ko'planishi qoshi jigar rang, qora bo'lgandan keyin shu qora ranglar, jigar ranglar ko'proq. Alloh bilan har xil hali nima deydi bizlar milirovani deydi. Ular yo'q bizlarnikida. Mana Shuhrat sochi tipratgan deymiz-ku. Mana shu tipratgan sochlarni bir tekis holatga keltirish mumkinmi? Albatta mumkin. Menimcha o'zingizni o'zimni yon tarafdan albatta mumkin, lekin buni nima desam bo'ladi? Bu tabiatdan har xil soch strukturalari bo'lganligi sababli strukturani o'zgartirish iloji yo'q. Ming afsus, strukturani o'zgartirish iloji yo'q, lekin Ha, shuning uchun parfumeriyadan foydalansa to'g'ri agar. Ha, agar har xil soch yumshatadigan konditsioner, shampunlardan foydalansa ozgina bo'lsa ham o'zgartirish kiritish mumkin, ammo lekin bunda har xil soch strukturalariga qarab soch turmagini tanlagan ma'qulroq bo'ladi. Chunki agar sochi qalin bo'lib, sochi qalin tikon aytib o'tganingizdek, pratikonda sochli yigitlarimiz agar sochlarini o'stiraman desa, bu sal qiyinroq bo'ladi. Yoki sabr qilish kerak, kutish kerak o'sib, biror bir formaga kelguncha yoki har doim kalta qilib, chiroyli qilib yurish kerak. Farhod aka, ana endi demakki savolimiz, mana shunaqa bir nufuzli mukofotlarni qo'lga kiritdingiz, sovrinlarni bir emas, ikki yo'nalish bo'yicha. Bu demakki sizga yana bir yaxshi natijalarga erishish uchun yana bir qadammi yoki menimcha yetadimi? Yo'q, to'xtash yo'q. Ular assotsiatsiyaning a'zolari ikkalasi ham Shuhrat degan. Yana qaysi nufuzli bir musobaqalar kutyapti sizni? Jahon chempionati bor Fransiyada. To'xtash yo'q. Jahon chempionati taklifnomalarimiz bor. Endi niyat qilyadirmiz. Dekabrlarda bo'lsa kerak, har yil shu noyabr, dekabrda Fransiyada jahon chempionati bo'ladi. Bular ikkalasi ham tayyor. A bu yigitlarimiz borishadi. Bular tayyor, ikkalasi ham tayyor degan ishi tayyor. Qo'li tayyorda, bularda fantaziya tayyor. Chunki bular masalan mana 10-12 ta nominatsiya bo'ladi. Barber shop, maqsad shu jahon chempionatida boshqa tanlovlarni Sankt-Peterburgdagi geografiya hajmi bo'yicha rekord darajasiga olib chiqqanda baribir Sankt-Peterburg shahridagi eng kattasi hisoblanadi. Jahon chempionati bo'lmasa ham baribir geografiya Fransiyada oliy o'rinni olamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Men ishonaman bular, ikkalasiga ham ishonaman. O'rinlarni, yaxshi o'rinlarni egallab kelamiz. Shu o'rinda Farhod aka yigitlar, bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorchilik izhor etamiz. O'sha aytib o'tganingizdek, o'sha yugur-yugur, chop-choplar, mehnatlaringiz har doim o'zini mana shunday samarali mahsulni berishiga tilakdoshmiz. Rahmat katta. Rahmat Farhod aka. Demakki, hamisha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bularga ustozlik qilishdan aslo charchamang.
Muxlisa? Labbi. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, Otabek. Aksincha, mehmonlarimizning pozitiv kayfiyati menga yaxshi ta'sir qildi. Bay-bay, men. Menga esa ayniqsa qovoqli taom juda ham yoqdi-da. Ha, Otabek, bejizga kattakon qovoqni ertalabda olib kelmagan ekansiz-da? Xullas, hammasi soz boshlandi, demak, qolgani ham yaxshi bo'ladi. Istagimiz ham shu edi aslida. Azizlar, hamma-hammaga yaxshi kayfiyat ulashish bu bizda oliy maqsadimiz. Agar buni uddasidan chiqa olgan bo'lsak, biz o'zimizni beixtiyor baxtli inson deb sanay olamiz. Aziz yurtdoshlar, biz siz bilan xayrlashmaymiz, balki yana shu manzilda ko'rishguncha deymiz. Yaxshi kunlarda, Milliy telekanalda yana yorug' yuz bilan uchrashguncha. Omon bo'ling.